Assalomu alaykum Biyogomiz, Suvodiyda YouTube kanalimiz obunachilari, hammaga xayrli kun. Mana bugungi videomizda sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan narsamiz nima? Islangda bo'lsa, Greta 20 kun oshiqroq. 6-oktyabrda Qulpunoy haqida video chiqargandik va undan so'ng 16-dami, 26-dami, xullas 16 kundan keyin sizlarga video chiqarganmiz yana. Qulpunoy gullayapti deb. Endi o'sha qulpunoy gullaganligi uchun, effekt yaxshi bo'lganligi uchun mana qulpunoyga keldik. Pastda ham bor, tepada ham. Endi mana 100% biogomizga, yana tajriba qilib 100% biogomizga tuvaklarga qulpunoy ekyapmiz 30 ta tuvakchada guli mana mevasi mana olib ketyapti. Xudo xolasa sizlarga buni natijasini ham ko'rsatamiz. Narigini gul do'koniga qo'yib qo'yuvdim. Video qilib ko'rsatuvdim bir. Ayda sotuvchilarimiz bittasi kelib qiziqib qolgan ekan, men yo'qligimda berib yuborishibdi. G'ora bo'lib qoluvdi. Orqasida yana 3 ta gul ham gul ochilganida qiziqqan, ya'ni qiziq bering deb turib olgan ekan, berib yuborishibdi. Endi ko'proq olib keldim. Tuvak srazi mashida o'zida ekib ketaman deb. Kuzatib olindi, qani shu ham pishadimi yoki yo'q, biz so'z beramiz. Aziz obunachilar, like bosib obuna bo'lishingizni, bizni ham bo'ling, qoling videolar.